42. Assalomu alaykum. Sotildimi, og'a? Yo'q. Qaytdimi? Nechanchi yil bu? 24. Yurgani? 21. 21 ming. Kraska demadimi? Yo'q. Metan, propan? Hech narsa yo'q, benzin. Necha so'm aytdingiz? 200. 200 necha? 200 ni o'zi. 200 ni o'zi. Ha. Kraska demadi axir. Yo'q. Telefon nomeri ayting. 97dan. Aha. 357 Aha. 51 44. Eltiz Zahvang. Elsi. Elsa birinchi pozitsiyami? Ha, birinchi. Yaxshi. 200 milliondan kelishlar, o'rtoqlar. Chat sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechanchi yil? 16 yurgani? Necha so'm aytdingiz? 155. Bozor nechaga so'radi? 45. 45. Kraska yo'qmi? Aşk da var. Telefon nomeri? 33'lik Aha. 092 12 ming. Uchinchi pozitsiya axir. 2. Metan, propan? Metan. Mexanika. Yaxshi. Qiziqqanlar aloqaga chiqarasizlar. 150 million aytildi. Assalomu alaykum, aziz obunachilar, avtomobil ishqibozlari. Sizlar bilan UzLider TV kanali. Bugun 4-moy, haftaning yakshanba kuni Xorazm mashina bozoridan ina markalarni, Malibu 1, Malibu 2larni, JAC G7, Captiva'larni narx-navolarni ko'rib chiqamiz, do'stlar. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Har hafta yangi va aniq narx-navolarni e'tiborlaringizga havola qilishda davom etamiz. Mashina narx-navolar arzonladi. Endi bu yoqda paket Gentra'ni pullar, avtomat Gentra'ni pullar, inomarkalarni haydashlaringiz mumkin. Demak, videoni boshladik. Inomarkalarni Malibu 1, Malibu 2larni narx-navolarni ko'rib chiqamiz. Narx-navolar arzonlagan avtomat Gentra'ni pullar, inomarkalarni minib ketaverasizlar. Xudo xohlasa, layklarni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. JAC G7. Xudo xohlasa. Nechanchi yil bu? 22 33 ming yurgan, propani bor, tonirovka ruxsatlari bor. Aha. Necha so'm aytasiz bu? 205 million. Gentra'ni puli. Vah vah. Родной 100%. G7, o'rtoqlar. O'ta yaxshi mashin. 33 ming пробег yurib turibdi. 205 million aytilib turibdi. Kelishadi. Mashina поколение propan qo'yilgan. Naqd pul dollara 200 dan kamina bitami? 1-2 so'm qaytib berib bo'ladimi? Bitishi 200 ming. Beton seton yo'q axir. Yo'q. Ayting telefonni. 50lik Aha. 010 010 66 60. 66 60. 200 million, o'rtoqlar. 250 million buncha million bo'lib chiqadi bu boshda chiqqan vaqtida. So'ng 230ga tushdi. 205 million, undan ham kelishib qaytib beriladi. G7 вообще мягкий mashin, komfortliklar ham yeberadi. Поколение propanda turibdi, o'rtoqlar. Поколение metan ham qo'ysa bo'ladi. Qiziqqanlar aloqaga chiqarasizlar. Kreditdan necha bilan chiqadi eng kami? Kreditda bilmaymiz lekin. 50-60 bilan chiqarsa bo'ladimi uni ham? Xudo xohlasa. Qiziqqanlar aloqaga chiqarasizlar. 12 strekkerlarni yeb beradi мягкий ligi bo'yicha. Gentrani ham yeb bersa kerak bu. Xo'sh, aziz yurtdoshlar, navbatdagi mashinamiz JAC ham qorasi tushdi, o'rtoqlar. 23-yil. 7 axrang. 7. Necha so'm aytasiz bunaqa? 240 million. 14 700 da yurib turibdi. Benzinda axrang, gaz qo'yilganmi? Поколение propan? Yo'q, metan. Metanmi? Metan, metan. Toza qo'yildi 3 kun bo'ldi. Nechalik balon? 90 lik. Necha yurib turibdi? 200 yuring. 200 yuring. Z7. Og'a, endi o'zingiz tavsiyangiz. Malibu мягче yuring bundan bumi? İkisi ham почти bir. Pastda bir endi katta ikkisidan. Ko'ringan toza qo'yildi. Hali paketlari yana ichida turibdi. Boshi toza. Necha bo'lsa berasiz. Kelishamiz, telefon uraversizlar, kelishamiz. Ayting Naqd, nomerini. Kreditmi? 93 Tamam. 751 Aha. 77 02. 77 02. 02. Yana bir Üstünden nomer aytayım. tushadi savdosi. Aha. 95 188 78 79. Kreditga kami necha so'm pul kerak bo'ladi? 60 70 yetami? 60 70 77. 110 million kerak bo'ladi. 110 million. 5 dan kam chiqadi axir 110 bo'lsa kredit. 3,5 millionlardan tushadi. 3,5 millionlardan. Поколение metanda. 15 ming, 14 700 ming chay yurib turibdi. Kia K5 2024, ha? 21. Gaz qo'ydingizmi, benzinmi? Benzinda. 61 200 ni yurib turibdi. Necha so'm aytdingiz endi bunaqa? 295 kelishadi. Krasi yo'qmi boshqa endi? Yo'q. Damir qaranglar, haqiqiy damir. Bizlar mashinalarda topish qiyin bunday damir, ay. Necha so'rab turibdilar ag'a? So'rag'anlar nimada past. So'ralmadi, ay. Necha bitadi? Последний 285. Bitishi. Bitishi. Nechik variantlarimiz bor? Gentra Cobalt bor, bor teratib ustini kelsa bo'ladimi? Yo'q. Naqd pul o'zi, ay. Sparkdan batareya, Spark ajab. Spark, ay. Tozasidan. Yo'q. Turgan. Normal. O'zim. Ayting telefoni. 97lik Aha. 758 Ava 0843. 08 43. Поколение Meytanam yetadi o'rtoqlar. Поколение qo'yib aytaman desangiz, Жемчуг цвет i. Kia K5 turishi dim yomon. 285 bo'lsa последний si beraman deydi. Agar o'zlaringizda Spark bo'lsa, uni ham savdolashasizlar, bahosini chiqarasizlar. Kelishib olinadi xudo xohlasa. Malibu 2 1.5 turbo. 21 yil necha yurdi? 20 yil. Ha, 20 yil. Yurgani? 50 ming yurgan. 50 ming. Gaz qo'yildimi, benzinda yurdimi? Benzin. Benzinda. Yashardi mashina. Пятно, kraskadagi yerlari yo'qmi? Tonirovka ruxsati bormi? Yo'q. Tamom bo'ldi. Necha so'm aytdingiz mana? 265 aytibmiz, naqd bo'lsa kelishib beramiz. 265 aytilishi, naqd bo'lsa kelishiladi. 51 ming пробег. Bolalar состояние si yaxshi. Yaxshi bolalardami? Telefon nomerini aytchi. 97lik Aha. 518 Aha. 88 83. Bozor necha so'rab turibdi? Bozor 250 245. 250 245. Qiziqqanlar aloqaga chiqarsa 2020 yil benzinda. 2023 yil oldilari бронеплёнка qilingan. Ay. Ponni 4 dana toza balon qo'yilgan. Mashinamiz ponni shumka atilgan, eng full pozitsiyada. Necha yurgan? 46 ming. 46 ming. Nechadan kelishtirasiz buni? 390 ming. 390. Пятно, setno, qirchiq deysansa yo'q axir. Ideal. Bir to'sh sevajam yo'q. Inson oldi. Shumkam bor dedingiz axir. Shumka ham bo'lgan, 100%. Orqalarimdan ko'ring. Gapir. Dangal savdo aytadigan bo'lsalar necha berasiz bundan? 85 aytib beramiz aka. 285. 385. Ha, 385. 395, 390 aytib beradi. 390 ama. Variantlaringiz nechik variant bor? Xohlasa mashina bo'lsa ikkasa hisoblab olamiz. Aha. Bir avtokredit ham chiqaramiz. 100 yetanmi avtokredit? 100 million so'm yetib ortiq qoladi aka. Telefon nomer? Telefon nomer 88 607 00 11. Bez расход axir shunday. Bo'sh balonlar ham qo'yilgan. Bu mazali narsa ish qilib. Qiziqqanlar aloqaga chiqarasizlar, Econex. 2012 yil ikkinchi pozitsiya mexanika o'rtoqlar. Kraska bormi mashinada? Oldinda yo'qmi? Belanda? Necha yurdi? 165 ming. Поколение metanmi, propanmi? Поколение metan 166 200 ni yuribdi. 4 balon qo'yilgan toza. Necha so'm aytasiz bunaqa? 130 kelishadi. 130. Bozor necha so'rab turibdi bunaqa? Bozor so'rab turibdi. Eng yuqorisi bermayingiz. 17 18 so'radi bozor. 20 bo'lsa bitami? 20 dan sal o'tsa beraman. 20 dan o'tgan. Naqd pul bo'lsa 20 ham kelishsa bo'ladi ustida. Naqd bo'lsa dim naqd bo'lsa bor. Ayting telefon nomerini. 97lik Aha. 221 Ava. 54 57. 54 57. Bir eshikda bor dedingizmi kraska? Shopir eshigida. Ha. 2022 yil Hyundai Elantra. Necha yurgan ag'a? 46 ming пробег. Краска пятно yo'qmi? Nechanchi pozitsiyasi? Ikkinchi pozitsiya. Necha so'm aytasiz buni endi? 270 dan kelishiladi. Dim yomon. Bozor metan bormi? Поколение. Nechalik metan turibdi? 90lik. 200 yuraymi? 300 yigirma yurdi. 300 yuraymi? Bozor necha so'rayapti tog'a eng последний? 54 javob. 254 ta berilmadi. Telefon nomerini ayting. 97 363 Aha. 58 30. 58 30. Agar avtokredit olaman desalar necha bilan chiqadi? 100 bilan chiqar ekan. 100 bilan chiqadi. Xudo xohlasa. Necha yurganda dedingiz hali? 46 ming probeg. 2024. Shunda ha 22. 60 mı shunda buni bitishi? 60 dan balandami? 65 deydi. Aha. Bolalar sostoyaniyasi zo'r, поколение metallar qo'yilgan. 265 bo'lsa deydi dedi. Kelsangiz, a, kelishasizlar xudo xolasa. 2009-yil Captiva. Metan, propan, benzin. Metan поколение. Поколение metanda. Kraskasi Arka kapotda ozgina. arka kapotda. Necha yurdi mashina? 191 ming. Nechadan kelish deb berasiz endi bu? 120 deb tur. Telefondan gapirdim. Aytalishang. Motordan расход yo'qmi? Yo'q. 30'dan 4 balon. 400. 250 yurib? Yo'q, 207. 207. Nechki variantlaringiz bor oluvchiga? Naqd pul. Telefon nomeringiz? 97'lik Aha. 601 56 63. 97lik 601 56 63 120 milyon aytildi. Üstünde kelishib aytib beriladi xudo xolasa. 2011 yil Captiva. Metan propan? Metanda. Necha yurt tutdi? 108. Kraska bormi? Kraska elde arka pek olsun baba. Petno. Udari yo'q axir, Поколение metanda. Pek prostoy. Простой metan bu. Normal tartami? Necha so'm aytdingiz buni? 140 kaç oldu gelmiş ona. Aytilishi 140. Bozor necha so'rab turibdi? Bazar hali öyle çıkmadı. Nechik variantlaringiz bor oluvchiga? Договор barter. Şu nakıtına bırakıyor. Telefon nomeri? Telefon nomeri 808 Aha, 518 tamam. 94 98. Расход bormi mashinada? Расход yo'q. 140 million aytilib turibdi. 2011 yil, 4 baloni toza. Prostoy metanda.